Well, I decided to launch this project, Let's Talk, because I think there are a lot of issues surrounding women. Men bu loyihani boshlaganim sababi shuki, xotin-qizlar bilan bog'liq juda ko'p mavzular borki, ular haqida gapirmaslik afzal ko'riladi. Bunday masalalar borligini tilga olishga ham harakat qilinmaydi. Ayollarga bog'liq masala va muammolarga ana shunday yondashuv O'zbekistonda ham mavjud. Tabu mavzular hisoblangani bois biz yirik ommaviy axborot vositalari jurnalistlari ham bu haqda gapirishga bu mavzularni katta matbuotda yoritishga ham jur'at qila olmaymiz. Bu esa ayollar auditoriyasini o'zini chetga olishiga, o'z muammolarini matbuotga olib chiqilishiga intilmasligiga olib keladi. Ular o'zlari uchun muhim mavzularni matbuot yoritishni istamaydi degan xulosaga kelishadi. Bu loyihani boshlash bilan biz xotin-qizlarga aytmoqchimizki, keling gaplashaylik. O'z muammolaringiz haqida gapirishdan tortinmang. Biz siz haqingizda o'ylaymiz. Biz siz yuzma-yuz kelayotgan muammolardan yaxshi xabardormiz degan mujdani bermoqchimiz. Important things are the hard news. Politics, blah blah blah, war and stuff like that. Ko'pincha biz jurnalistlar muhim yangiliklarni, urush mavzusini yoritishimiz kerak. Siyosat muhim mavzu deb o'ylaymiz. Ammo hayot faqat shu mavzulardangina iborat emas. Ayollarning salomatligi, jinsiy hayoti, ayolning boshqa ayol oila a'zosi o'rtasidagi munosabatlar ham muhim mavzulardir. Bular ayol hayotining sifatiga ta'sir ko'rsatadigan muhim masalalardir. Agar biz ayollarga ular uchun muhim hisoblangan mavzular haqida gapirishlariga imkoniyat bersak, biz ularni o'ylantirayotgan muammolardan xabardor ekanimizni bildirsak, matbuot bilan xotin-qizlar o'rtasidagi to'siqni yiqitgan bo'lamiz. Ular matbuot o'zlari haqida qayg'urayotganini his qiladilar. Ayollar bilan biz matbuot o'rtasidagi ishonch kuchayadi. Shuningdek, ayollar o'zini o'z ifoda qilish uchun xavfsiz, bexavotir minbar yuzaga kelganini ko'rishadi. Biz xotin-qizlarga aytmoqchimizki, keling gaplashamiz loyihasi ayollar o'z fikr mulohazalarini biror bir xavotirsiz ochiq ayta oladigan joy degan mujdani bermoqchimiz. To make sure that women feel safe. So come on, talk and tell us what is important to you, because this is a safe space where you can talk without being judged. Endi esa Londondagi studiyamiz mehmoni asli o'zbekistonlik gender tenglik masalalari bo'yicha ekspert Hafiza xonim Buronovaga o'tamiz va shu loyiha borasida u kishining fikr mulohazalari bilan qiziqib ko'ramiz. Albatta, bunday loyihalarning tashkil etilishi ayollar o'rtasida qanaqadir informatsion platformani tashkil qiladi. Ayniqsa o'zbek ayoli uchun bunday informatsion platforma juda zarur, chunki o'sha o'zbekni o'sha mamlakatimizdagi o'sha shart sharoitlar, ijtimoiy, iqtisodiy va boshqa shart sharoitlardan kelib chiqqan holatda ayollarimizda o'sha xabardorlikka bo'lgan o'sha nima deydi, kalit hali mavjud emas. Men o'ylaymanki, bu kabi informatsion ko'rsatuvlarni yoki loyihalarni tashkil etilishi ayollarni ma'lum borada o'sha qiynab kelayotgan masalalarni ma'lum miqdorda ochib berishga, ya'ni ayollar o'sha bizda mishmish deymiz-ku, ha, mishmish o'zida qolmasdan aniq bir global darajasida yechilishi zarur bo'lgan informatsiyalarni bizaga qabul qilishga va davlat, ya'ni o'sha ayollar bilan ishlaydigan davlat tuzilmalari va ayollar o'rtasidagi qanaqadir ko'prik masalasini o'tashi ushbu loyihalarni haqiqatdan ham O'zbek ayollari uchun muhimligidan dalolat beradi.